Joriy yilning 22-sentyabr kuni mamlakatimiz madaniyati va san'ati rivojiga ulkan hissa qo'shgan taniqli suxandon, san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Shuhrat Qayumov vafot etdi. Shuhrat Qayumov uzoq yillar O'zbekiston tele radio kanalida Assalom O'zbekiston, Ohangrabo, axborot ko'rsatuvlarini tayyorlab, muxlislar qalbiga kirib borgan. Uning ijrosidagi diltortar taronalar ko'plab qo'shiq ixlosmandlari qalbini zabt etgan. Biz suxandonning hamkasblari va shogirdlari bilan suhbatlashib, san'atkorning hayoti, qiziqishlari va uni o'ylantirgan masalalar xususida suhbatlashdik. Ta'ziyaga borgan kunimiz, bilasiz nima o'tdi xayolimdan? Do'stim, shu uylarda to'ylar qilsang bo'lmasmidi? Chunki biz deyarli bir vaqtda ish boshladik. Bir-birimizni qanday qilib bugungi kungi darajaga yetib kelishimizda qanaqa qiyinchiliklardan o'tganimizni meni uni biz bir-birimiz juda yaxshi bilamiz. Ey oilamiz ham, ularda ham oilasi maniki. Shuhratjon bir umr mehnat qildi, ijod qildi, ishladi. Yonida Umidaxon turmush o'rtog'i ko'rganmisiz, ko'rmaganmisiz, uzukka ko'z qo'ygandek, juda ham ajoyib, xuddi Shuhrat kabi ochiq ko'ngil, samimiy ayol. Shuhratjon ko'chada ishlar bilan band bo'lsa, masalan, oilaviy tashvish bilan, uydagi ishlar bilan, hammasi bilan Umida shug'ullandi. Ikkalovligi baravar aravani haligi oddiy qilib aytganda tortishdi. Chunki Shuhratjon o'zi o'shdan edi, anaqa Andijondan qarindosh urug'larini opa singillari hammalarini olib kelgandi bu yoqqa. Shuhrat o'zi oyoqqa turg'izdi, ukalarini o'qitdi, ukasini uylantirdi, singlisini, farzandini o'qitdi, uzatdi. Bu oila parvar inson. Nafaqat o'zini oilasi, o'zini ham farzandlari ko'p. Shunga qaramasdan opa singil, aka uka hammani shu endi akasi bo'lmagan. Hozir agar adashmasam bosh farzand Shuhrat. Oqibatli yigit. Hech qachon agar masalan nafaqat ayollarda, erkaklarda ham bo'ladi, odam tushkunlikka tushib qoladi, qandaydir qiyinchiliklar hammamizda bo'ladi. Bu hayot ekan, hamma qiyinchilikdan o'tadi. Mana shu qiyinchiligini ochiq-oydin hech kim bilan bo'lishmagan. Hamisha yaxshi deb o'zini ko'rsatgan. Shu birinchi Jiguli olgandagi xursandchiligi bu adashmasam yo 94-yil yo 95-yil namuna endi televizionni mashinasida yo avtobusda bormaymiz tadbirlarga mana o'zimni mashinamda boramiz deb birga ketganmiz. O'sha hozir taziyani esladim. Kichkina shinamgina hovli ichida yashashgan Lesinovada. Qolgan uylariga ham borganman, keyin vaqti bilan uylar almashdi, boshqa bo'ldi. Lunacharskidagi uyiga borganmiz. Afsuski, bitta taziyaga onalari olamdan o'tganda borganmiz. Onalari ham yosh ketgan. Bu hovlilariga bormagan edim. Bilasizmi, inson qadrdonini o'tgandan keyin yanada ko'proq eslayotgan. Masalan, odam tirik bo'lib turgan paytida u narsalar qadiban esingizga kelmaydi hayot tashvishlari bilan. Hozir 2 kundan buyon Shuhrat bilan bo'lgan xotiralarim kecha-yu kunduz kinolentada o'tyapti-da. Chunki biz diktorlar bitta oila bo'lganmiz. Salkam 20 soat, 24 soatlab bitta diktorlar xonasida ishlaganmiz. Hammamiz bitta oila edik. Hammamiz oilamiz bir-birimizni tanirdi oilalarimizni. Shuhrat bilan dardlashib, siqilib qolgan paytlarimda u juda ham bir chiroyli misollar bilan meni o'sha darddan chiqarib yuborardi. Albatta menga yo bitta rivoyat aytib berardi, yo birorta hikoya aytib berardi. O'shandan o'zingga xulosa chiqarib olgandir, deb kimdandir xafa bo'lsa, o'sha odamni hammaga gapirmaydi, menga aytadi. Aytsa, men shu odamni shunaqaligini bilmagan ekanman. Lekin u nafrat bilan yoki yomonlab, yoki yomon deb gapirmayman. Men shu odamni shunaqaligini bilmagan ekanman. Bu mana bunaqa ekan. Juda ko'p qiyinchiliklardan birga o'tdik.
Asan diktorlar kazanada kaynash bu hammaga emas. Diktorskiga juda ko'p boshlovchilar kelgan, suhandon bo'laman deb ertaga qolib ketganlar sanoqli. Mana Abdumunakadan keyin Shuhrat diktorlar guruhiga rahbar bo'ldi. Shu rahbar bo'lganida ham o'sha dilini ortib qo'ymaydimi boshqami? Aytdim-ku boya sizga subotnik bo'ladimi, majlis bo'ladimi? Namuna o'zingiz ayting, sizga gapingizga kiradi. Ham bizda guruhimizda hozir ayollar ko'proq. Borgan sari kamayib ketyapmiz. Abdumo nakada qattiq stress olgan bo'lsak, 55 yoshda ketdilar deb Shuhrajonda undan qattiq stress bo'ldi 51 yosh bu. Endi ishlab, endi yana yangi qirralari ochilib, yoshlarga o'zini bilimini beradigan payti berib turuvdi. Bilasizmi, o'sha kinolentalar orasida o'ylab qoldim-da, birinchi qo'shig'ini o'sha kasetaga yozib, namuna hali hech kim eshitmagan, mana eshitib ko'ring deb qo'yib berardilar. Hamma diktorlarimizni o'ylantiradigan narsa boshlovchilikka tayyor bo'lmasdan turib efirga chiqib ketayotgan boshlovchilar. Hali boshlovchi bo'lish ham oson ish emas. Unga nutq ham kerak, ko'rinish ham kerak, uni yetkazib berish ham kerak. Bu narsani bizga tashqaridan juda ko'p aytishadi. Yoshlarga e'tibor bermaysizlarmi deb. Shuhrat ham shu narsani o'ylab, doim aytardi, namuna men aytib yuraman. Mabodo anaqa bolalar bo'lsa o'qitamiz, mayo bo'lsa ham sizlar ham qaringlar, o'qitinglar deb. Shu, lekin chamasi bir yil ham bo'lmadi shekilli, bu qirrasi borligini bilmagan ekanman. Bilardim namozxonligini, biz mana shuncha yildan bo'yon tanigan bo'lsam, o'sha yillardan bo'yon bugungi kungacha namoz o'qishini juda ham yaxshi bilardim. Lekin diniy ma'ruza qilish, diniy nima o'qishini eshitmagan ekanman, internet tarmog'ida ko'rib qoldim. Keyin juda ham ta'sirli hikoyani aytganlar, menimcha u masjid bo'lsa kerak. Сразу Telegramdan o'ziga tashlab yubordim. Ha, bu tomoni bunaqa qirralaringiz ham bor ekan dedi. Yaxshimni namuna dedi. Voy, yig'ladim dedim. Juda ham ta'sirli o'qibsiz. Juda maromiga yetkazib o'qibsiz dedi. Ikkinchi oldin diktorskida menga doktorlar mana bunaqa dedi. Men ko'p yashamayman, shunga o'xshash bir qanaqadir so'z aytganda surayoy kelamiz dedik. Men urushib berdim. Toba qildim deng, astag'firlo deng, bunaqa gap gapirmang dedim. Kimda kasallik haqida gapirishdi. U qo'rqinchli kasallik emas edi. Surayoy anaqa vrachlar, shifokorlar oilasidan chiqqanligi uchun ko'p nimalarni tushunadi. Voy, men bunaqa narsa yaqinda bitta nimada ham bo'lgan, bu qo'rqinchli narsa emas edi. Oxirgi konserti 2 yil bo'ldimi, 3 yil bo'ldimi? O'sha konsertida ham bu mani namuna oxirgi konsertim dedi. Keyin yana men urushib berdim. Hech qachon oxirgi degan so'zni ishlatmang, bu yaxshi emas. Yo'q, uje keyingi paytda ovozlari anu avjini olishga jonli aytardi Shuhrat ashulani. Avjini olishda qiynalyapman boshqa. Anaqa pul monologlarga borasiz, boshqa bo'lasiz, hali yana ashulalar aytasiz, endi u menga dalda berardi, men Shuhratga ko'p dalda berardim. Birorta to'yim bormi, yo mana qizimi bitiruv kechasi bormi, boshqa masalan xonandalarni bilasiz, reges spisik bo'yicha o'zini kunlari bor, to'yga boradi boshqa. Menda qanaqa uyimda shunaqa Shuhrat bob ish bo'ladigan bo'lsa, Shuhratni hech qachon atkaz qilmaganlar. Har doim yonimda turganlar. Men ham xuddi shunday boshidan boshlab 90 nechinchi yildan boshlangan bo'lsa konsert berishi. Tashkiliy ishida yonida bo'lganman, o'zimiz olib borganmiz ham diktorlarimiz bilan. Uyda to'y qiladimi, boshqa qiladimi, ularda yonida bo'lganmiz. Endi biz bitta oila edik-da hammamiz. Oxirgi gaplashishim avgustda bo'lgan. Men Qo'qon dedim. Dildora telefon qilib qoldi, Rustamova. Namuna opa, yana
o'rtoq Shuhrat akaning mazalari bo'lmayapti shekilli, bitta xabar olib qo'ying siz ham dedi. Men endi u yoqqa ketdim, mana karantin bo'ldi-yu. O'zim bilan o'zim band edim. Shuhratga qildim. Undan oldin aytishdi, diktorlar telefon qilsak, chota o'g'illari ko'taryapti, anaqa ayollari. Qilishim bilan ishonasizmi? Menimcha menga shunaqa tuyuldi, balki men o'zim shunaqa o'ylayotgandirman. Bitta gudoga ham ketmadi, sразу ko'tardi. Ovoz shunaqa qasdi. Bu o'sh quratmasi. Uni eshitish menga shunaqa naqadar og'ir bo'ldi. Men uni sizga umuman yetkazib bera olmayman. Men tanigan, men bilgan, men gaplashib yurgan ukam, o'rtog'im, do'stim Shuhrat mas edi bu. Ko'p gapirgisi keldi, ko'p narsalar aytgisi keldi. Men o'yladim, toliqib qolmasin, ovozi xastaroq bo'lganligi uchun, voy Shuhrat, toliqib qolmang dedim. Shuhrat duo qilishlarda yaxshi ko'rardi. Ham uni duo qiling dedilar. Keyin o'zi sog'lom bo'lib yurgan paytlarida ham onalaridan keyin Qo'qonga borib qolsam, Qo'qonda bo'lsa, meni onam ham yaxshi ko'radilar, ona bizga Qo'qonga ham kelganlar, taniydilar. Anaqa namuna onangizga ayting, meni bitta duo qilib qo'ysinlar. Meni bitta duo qilib qo'ysinlar. Sog'lom paytida ham bu nafaqat meni onamga yo bizga aytgan bo'lishi mumkin. Bu o'zi shu narsani yaxshi ko'rardi-da. Keyin bilasizmi, to'liqib qolmay Shuhrat. Endi bir o'ylayman, balki oxirgi gaplashishim ekan. To'liqsa ham gaplashaversam bo'larmidi? Chunki juda ko'p gapirgisi keldi, men uni ehtiyotladim, to'liqib qolmayin dedim. Lekin sekin bo'lsa ham gapirdilar-da, sekin-sekin dam olib gapirgandilar. Bizning guruhimiz bor, diktorlar guruhi. Telegramda darrov yozdim. Qadrdonlarim. Endi uni ichida Shuhrat ham bor-ku, o'qib qolishi mumkin. O'zi o'qiy olmayotgan bo'lsa, uydagilar o'qib beradi. O'shaning uchun chiroyli qog'ozga o'rab yozdim. Qadrdonlarim, Shuhrat akalaringni ozgina mazalari yo'q. O'shanga borib uylariga xabar olib qo'yinglar. Iloji bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Men bo'lganimda men o'zim birgalashib borar edim. Men Qo'qondaman deb yozib shundan keyin endi u karantin payti edi-yu. Kimdir gruppaga yozdi, kimdir o'zimni lichkamga yozdi, kimdir telefon qilib so'radi, tinchlikmi deb. Men ochiq ayta olmadim. Boringlar. Balki borsalaring bu oxirgi deyolmayman. Ham karantinda ko'pchilik borgani ham qo'rqdi, o'zidan emas. Kasal odam nozik bo'ladi, kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Keyin kichkina Shuhratimiz telefon qildilar, anaqa o'g'illariga telefon qilishsa, ayollariga umida telefonda gaplashganmi, yo Shuhrat bilan ish qilib hozircha kelmay turinglar. Endi odam kasal bo'lganda oson emas-ku uydagilarga ham, boshqaga ham. Endi bugun bir ikkita diktorlarimiz afsuslanishyapti. Agar shunaqaligini bilganimizda borar edik deb. Endi shunaqa paytga to'g'ri kelib qoldi, ham karantin. Bilasizmi, o'sha xasta ovozdan keyin boshqa telefon qilgani yuragim betlamadi. Faqat Shuhrat orqali, kichkina Shuhrat orqali. Qayumovni katta Shuhrat deymiz, kichkina Rahmijonni kichkina Shuhrat deymiz. Kichkina Shuhrat baraka topsin. Dildora ikkaloviligi karantinda hamma katta diktorlardan, yosh kattalardan xabar olib turishdi, boshqa qilishdi. Chuta bir hafta 10 kun bo'lib qoldi, Shuhratjon kichkinasi menga telefon qilmadi, o'zim telefon qildim deb. Shuhratjon, yaxshimisiz? Endi gapirsam, namuna pa hozir siz bilan Shuhrat akamga qilmoqchi edim. Aytdimki, men ham aytmoqchi edim, bir bilib bering Shuhrat aka kes qanaqa qilib. O'zim yaxshi ovozni eshitgim keldi, deya tushunyapsiz. Qildi deki aytdi. Namuna pa ili to'li kecha, to'li bugun anaqaga reanimatsiyaga tushib qoldilar. Ana o'shanda
o'z qo'rqib yuradim, qanaqadir xayol kelsa, o'zingizdan ana qilasiz. Xudo xolasa yaxshi bo'lib qoladi, xudo xolasa tuzalib qoladi. Ha, keyin o'sha diktorlar guruhimizga aytdim. Hammanglar duo qilinglar, tez kunda oramizga qo'shilib ishlab ketsinlar deb shu yopuvlik qilib yozdim. Hammalari telefon qilishdi, gaplashdi, borish olmadi, lekin telefon qilishdi. Keyin o'sha o'zim Telegramga baribir ko'nglim bo'lmadi. To'li Shuhratga aytishdan oldim. To'li keyin Islom epa oldimmi, keyinmi Shuhratga Telegramga lichkasiga yozdim. Shuhratjon, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Umidaxon yaxshimi? Telefon qilsam bo'ladimi deb yozdim. Bilasizku, agar ochilsa ikkita psichika bo'lib qoladi. Bitta psichika salkan bir kun turdi. Ikkinchi kuni keyin menimcha endi uyda oilalari, chunki keyin Umidaxon borganimizda aytdilar, o'sha kim nima yozsa o'qib berar edim Telegramda anaqa qilganlar. Shunaqa qilib ana bu xabar internetda chiqqanda сразу diktorlar guruhiga tushdi. Telefoningiz ustida ko'rinadi-yu. Surayyo сразу telefon qildi. Lasma Telegramga ham kirgim kelmadi, Facebookga ham hech nimaga kirgim kelmadi. Haligi vafot etdi degan so'zni ko'rgim kelmadi, eshitgim kelmadi, to'g'risi. Endi bu xudoning ishi, tavba qildim, astag'firloh. Mo'min qobil yigit bo'lgan Allohga ham yaxshi insonlar kerak bo'ladi deyshadi. Lekin hali yashab ham oilasi uchun, ham kasbida juda ko'p hali foydasi tegardi yoshlariga. Men o'ylayman, ham diniy, ham dunyoviy. Kutilmagan bo'ldi biz uchun. Kutilmagan bo'ldi. To'g'ri, biroz toblari yo'q edi, lekin baribirga ham Allohdan umidimiz bor edi. Hammamiz duo deydik, shifo topib ketishlariga ishongandik. Men o'zim oxirgi marta gaplashganimda, lekin shunda ovozlari juda ham yomon edi. O'zlariga ham yig'lab berdim shunda. Yonlariga borib yo'qlab kelish istadik, ko'rishmoqchi bo'ldik, istamadilar. Ularning xohishlariga qaradik, xohishlarini hurmat qildik, chunki har birimiz uchun mana shu qalbimiz bilan yaxshi ko'rgan aziz insonimiz edilar. Mana shu suxandonlik sohasiga 23 yil bo'lgan bo'lsa kirib kelganimga, har bir shu sohada ishlagan ustozlarni qanchalik o'rni bo'lsa, Shuhrat akamni ham alohida o'rnilari bo'lgan. Mani hayotimda, mani faoliyatimda ular o'zlarini menga akadek qilib tutardilar, chunki ota-onamni taniganlar uchun o'zlari mana shu bevosita musiqali drama aktyorligi yo'nalishida tahsil olganlar uchun, ko'p muqim teatrga borib turardilar, ota-onamni yaqindan bilganlar uchun mani o'zlariga singil bilib, hayotda bo'lishi mumkin bo'lgan ko'p xafagarchiliklardan, noxushliklardan asrashga, ehtiyot qilishga harakat qilardilar. Ko'p-ko'p maslahatlar berardilar. Ko'p-ko'p suhbatlashib turardik sohamiz bo'yicha, hayotiy o'zlarining tajribalari bo'yicha. Shuhrat akam shu yuqorida ilmli inson edilar deb aytdim. Kasbimiz mana shu suxandonlik sohasini nafaqat amaliy jihatdan, balki nazariy jihatdan ham mukammal bilgan ustozlarimizdan edilar. Xabaringlar bor, notiqlik san'ati, mana shu notiqlik yo'nalishida, nutq madaniyati yo'nalishida ta'lim bera boshlagandilar, o'sha Islom universitetida va boshqa bir qancha o'sha xususiy ochilgan san'at maktablarida chet elga, Turkiyaning bir qancha universitetlariga ularni taklif qilishdi, aynan shu tahsil berish uchun mana shu nutq madaniyati bo'yicha. Ijtimoiy tarmoqlarda bir qancha video darslari ham tarqaldi, ko'pchilik ko'rib bundan bahramand bo'ldi. Qiladigan ishlari juda ham ko'p edi. Juda katta-katta loyihalarni boshlagandilar, lekin hayotda biz insonlarni qaysidir ma'noda aqlimiz yetmaydigan deymizmi, tushunmaydigan bir jihatlari bor ekanki, albatta har bir narsa taqsimlab berilgan yaratgan tomonidan, uni irodasiga, uni xohishiga qarshi bora olmaymiz, lekin
shuhratikam o'rnilari boshqacha. Shuhratikam o'rnilari baribir hammamizga bilinadi. Xonadonlik sohasini yo'qolib ketishidan ko'proq qayg'urardilar. Ustozimiz Abdumalik rahmatli olamdan o'tganlardan so'ng suxandonlar guruhiga Shuhrat akam rahbar bo'ldilar, ya'ni bosh direktor bo'ldilar. Va ular o'zlarini zimmalaridagi o'sha vazifa 10 karra, kerak bo'lsa 100 karra katta bo'ldiki, bu maktabni tarqab ketish hozirgi kundagi suxandonlarga bo'layotgan munosabat, bu kasbga bo'layotgan munosabat qaysidir bir ma'noda mana shu davrda shu maktabni tarqab ketishi u paytda meni bosh suxandon bo'lib, men ham qaysidir ma'noda sababchi bo'lib qolmay deb kuyinardilar. Bu maktabni saqlab qolishga o'sha qiziqish bildirayotgan yoshlarga ham o'z o'rnida to'g'ri tahsil berishga ko'proq harakat qilardilar. Juda ham kuyunchak inson edilar, juda ham har bir ijodkorni ishini kuzatib borishga harakat qilardilar o'sha televideniya yo'nalishi bo'yicha. Bizdan ham mana o'zim ham misol uchun hozirga qadar ham shu fikrlarimni kuzatib turib, fikrlarini albatta qo'ng'iroq qilib aytardilar. Qaysidir joyda kimdir xatolik qilgan bo'lsa, agar shu boshlovchini tanimasalar, shaxsan tanish bo'lmasalar, yetkazib qo'yishimizdan so'rardilar. Chunki biz o'zbek tilini buzishga haqli emasmiz. Xato qilishga bizni haqqimiz yo'q. E'tiborli bo'lishimiz kerak nutqqa. Baribir qaysidir ma'noda shu nutq targ'ibotchilari hisoblanamiz deb juda ham bu narsaga e'tibor bilan qarardilar. Shu har bir shogirdlariga juda ham talabchan edilar. O'zlari juda ham samimiy inson edilar. Har sohada ilmlari yetarli darajada bo'lgani uchun ajoyib inson edilar. Dunyoqarashlari, fikrlashlari, tadbirlar olib borsak, ular bilan misol ustozlarimiz bor, shunday ustozlarimiz borki, ularni so'z boyligi shu qadar katta bo'lgani uchun ular bilan ishlaydigan tadbirlarga alohida tayyorgarlik ko'rib borardik. Shuhrat aka mana shunday ustozlardan edilar. Biz tadbirlar olib borganimizda shunaqangi so'zlar quyilib kelardi. Durdek terib, shunaqa chiroyli jumlalar tuzardilar. Lirik chekinishlar qilishni yaxshi ko'rardilar, she'riyatni yaxshi ko'rardilar. Chiroyli she'rlarni ham o'rnida qo'llab, xalqqa ichiga kirib borardilar. O'sha xalqqa yuragiga kirib borardilar. Juda ham yaxshi ko'rishardi. Xalqimiz juda ham yaxshi ko'rishardi. Nafaqat suxandon sifatida, xonanda sifatida ham ularni juda ham yaxshi ko'rishardi. Biror tadbirga shunday boshlovchi bo'lib kelgan bo'lsalar ham, o'sha tomoshabinni, muxlislarni talabi bilan albatta Shuhrat aka bir juft qo'shiq kuylab berishlari kerak bo'lardi. Ko'pincha ulardan shu otmagay tong, parvona tong otguncha qo'shig'i so'ralardi. Agar u yerda ayol san'atkorlarimiz bo'lishsa, taklif qilib, ular bilan albatta shuni duet holida aytib berardilar. San'atni har bir yo'nalishini yaxshi ko'rardilar. Ilmlari juda ham yuqori edi. Bu borada mana shu oxirgi o'tkazilgan maqom festivali, baxshichilik festivallarida Shuhrat aka o'sha baribir ko'rgansizlar, eshitdinglar. Butun boshli shu festivallarni o'zlari sharhlab bordilar. Shu matnlarni ham o'zlari tayyorladilar. O'rni kelganda o'sha improvizatsiya qilib to'ldirib borish kerak bo'lgan joylarda ham shu bilimlari yetarli bo'lganlari uchun, katta bazalari bo'lgani uchun ham o'sha murakkab joylardan ham aynan shu o'ta professionallik bilan chiqib ketdilar. Ularga ishongan insonlarni oldida o'zlarini ham yuzlari yorug' bo'ldi, ularni ham yuzlarini yorug' qildilar. O'z umuman ularga ishonib topshirilgan har narsa mukammal ravishda bo'lgan. O'sha so'zamonliklari, bilimlari kattaligi, adabiyotni sevganliklari, undan keyin islomiy ilmlari ham juda yuqori bo'lgani uchun shuni zamonaviy hayotimizga uyg'unlashtirgan holda tomoshabinga yetkazib berardilar chiroyli qilib turib. Yirik-yirik loyihalarni amalga oshirishlari mumkin edi. Bitta suxandonlikni o'zida agar yozsalar bir nechta kitobni to'ldirib yuborishlari mumkin. Buni siz ham yaxshi bilasiz, o'sha nutq madaniyatini o'zidan. Keyin ularda aynan mana shu pedagoglik qobiliyati ham juda yaxshi edi. Har bir inson o'zini sohasini yaxshi bilishi mumkin, lekin uni yetkazib berish kimgadir o'rgata olishan bir qobiliyat ekan. Mana shu iste'dod Shuhrat akamda bor edi. Yetkazib bera olardilar. Shuning uchun mana Islom universitetida necha yillardan beri dars berib kelayotgandilar. Qancha shogirdlari bor. Qancha o'zimizni televideniyada shu Milliy teleradio kompaniya tizimida ham qancha yoshlarga dars berdilar, o'rgatdilar. Ularni mana shu sohada bir kasbini egasi bo'lishida ularning xizmatlari juda katta, haqlari juda katta ko'pchilikda.
qancha qancha insonlarga saxovat ko'rsatib yordam qilganlarni bilamiz. O'sha ko'p imkoniyati cheklangan bolalar o'qiydigan maktablarga yordam qilganlarni bilamiz. Ko'p tomonlama Shuhrat aka hammaga o'rnak bo'lib kelganlar. Oxiratlari obod bo'lsin, ruhlari hamisha shod bo'lsin. Biz albatta qo'ldan kelgancha ular boshlagan ishni davom ettirishga harakat qilamiz. Qazoi qadar bunga iymon keltirganmiz. Bunga ko'nganmiz. Chunki bizda boshqa chora ham yo'q. Eshitganimda hamma qatori bitta shok holatiga tushdim. U ustozni to'g'ridan-to'g'ri menda juda ko'p haqlari bordi. Shuhrat Qayumov. Bilasizmi, 51 yosh. 51 yoshni har bitta yili shuhratli bo'ldi. Har bitta yili. Bu tarixi vaqt xronologiyasida yarim asr. Yarim asrda nimaga uddalash mumkin, nimaga erishish mumkin? Mayli, odamni olaylik. Bir odam tug'ildi, yashadi. U tog'i toshlarda deb misol keltirishadi-yu, tog'i tosh bo'lmasin. Markaziy joylarda tug'ildi, yashadi, ketdi. Rulda, svetoforda tursangiz, tobut ko'tarayotgan odamlarni ko'rasizda, kimdir olamdan o'tibdi, joy jannatda bo'lsin deysiz. Ya'ni uni hayotda yashagani, agar taqvosi go'zal bo'lsa, o'zini nomay amaliga maholi qudrat. Agarda u insonga bir hazrat inson bo'lib sifatini ko'rsata olmagan bo'lsa, lekin Shuhrat aka, bilasizmi? Har bitta yilini muvaffaqiyatli yashadi va oxirgi yillardagi yashash tarzlariga, ularni taqvolariga, hazrat inson bo'la olishlariga va atrofga qaradilarda ularga intiluvchilar favqulodda ko'paya boshlaganini bilib, o'shanga munosib bo'la olganlariga rosa havas qildim. Va har doim biron bir diktorni olamdan o'tishi, bu Mirzoq Traximovdan boshlab eslayman, u diktorlar meni xotiramda yo'q. Mirzoq Traximov, Abdumo'min O'tbosarov, Rahmatilla Mirzayev, mana endi Shuhrat Qayumov. Erkak diktorlarimizning vafotidan keyin xalqimizni uh tortishidan bilamanki, baribir sevimli farzand bo'lib qolar ekansiz. Ekran orqali ularni oila a'zolariga aylanar ekansiz. Yelkadosh, choy ichib o'tirganda, ertalabki nonushtada, tungi tanovullarda g'oyibona farzanddek bo'lib qolar ekanda. Shu nuqtai nazardan ham Shuhrat aka Qayumovning vafoti haligacha ko'pchilikni ishona olmaymiz. Qani endi yovuz ajal degan gaplarni aytishganda, oy o'rtoqlar, Shuhrat aka, agar hayot bo'lganlarida, tillarida bo'lganlarida mandan keyin mana edi. Afsuski, mana beshafqat o'lim, yovuz ajal degan atamalarni oldirib tashlagan bo'lardilar. Ular taqvosi bilan oxirgi paytda namuna bo'ldilar. Nega endi ular tutgan yo'lni biz hurmat bilan tilga olmayapmiz degan bo'lardim. Shuhrat Qayumov uylariga borganimda farzandlarini barkamol, nurli, ismlarida ham bir ma'noli insonlar ekanligini ko'rib, ko'p narsada yana andaza olishda davom etishim mumkinligini bildim. Yaxshidan bog' qoladi deb shuni aytganda muslim bo'lsin. Shuhrat Qayumov, Abdumo'min O'tbosarov favqulodda kutilmaganda, hali bu ustozimdan ko'ra ko'proq yotib qolib emas, bir kunning o'zida omonatlarni topshirganlaridan keyin mass mediada shunaqa bir fenomen, bir qiyofa kerak bo'ldi. Jiddiy qiyofada prezident tabriklari, qarorlarini va tabriklarini o'qishga. Shunda yoshlardan mani, yoshlar, yosh avlod vakillaridan mani, unda O'zbekiston va Toshkent kanallarida faoliyat olib borardim. Yoshlar telekanalida Ilhom Abdurahimov tanlab olganlar, Shuhrat Qayumov ta'lim berishni boshlaganlar. Bizdan keyin shogird qolish kerak degan nuqtai nazardan yigitlardan. Rixsitilla aka Abdullayev baribir boshqa formatda ketdilar. Ularga o'sha format ma'qul bo'ldi va juda yarashadi ham. Endi ozgina diktorlik maktabi biroz sizlarga eskiroq maktab bo'lmasa, eshitilaman deb dars berildi. Birinchi, ikkinchi darslarda qattiq tanqid qildilar hozirgi boshlovchilarni. Ikkita efirdan keyin o'zini tutishi. Ana undan keyingi darslari xuddi go'yoki ichlaridagi olmosni bizga havola qilgandek bo'ldilar-da. Mehr bilan, otalarcha, akalarcha misollar bilan darslarimiz shunaqa bir yutum o'tardiki, har bitta darsni xos soat-soati, daqiqasiga qadar ajratib ayta olaman. Bunga jonli guvoh Dildora Rustamova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi. Dildora opa, mana ikki darsdirki, bizani rosa kamsityaptilar. Dildora opa, siz sabr qiling, sabr qiling, siz eshiting. Bormayman keyingi darsga, juda kamsityaptilar. Shunaqa ham boshlovchi bo'ladimi, bizni paytimizda mas'uliyat bor edi. Endi bizni paytimiz tezlashganda nima qilaylik Dildora opa deb. Endi bolalarcha, yoshlarcha shoshqaloqlik qilman. Dildora opa aytganlarida Shuhrat Qayumov
o'zining nodir iste'dodini, bebaho fazilatini ustoz sifatida ko'rsata boshladilar. Bizlar ham haqiqatan sabrimiz sinagan ekanlar. Masalan, Ilhom bilan vafotlarini oldin ham, vafotlaridan keyin ham gaplashib turganimda Ilhom ukam ham aytadi, zo'r odam bo'lgan. Biz yoshlar tilida bebaho odam bo'lganlar. Masalan, Shuhrat Qayumov birgina ham diktorlik potensiali, salohiyati bilan, ham notiqlik bilan, ham bilasiz ularni taqvosi, amali go'zal bo'lgan bilan u borada ilm tarqatishda ham juda ham yaxshi namuna ko'rsatgan domla usta ustalardan edilar. Usta deymizda bizning tilimizda ustoz, usta deymiz. Va Shuhrat Qayumov oxirgi masalan rivoyati oddigina o'sha vodiylik bir odamni duo qilish haqidagi gaplari qanaqa keng tarqalib ketdi. Hamma o'sha duoni Shuhrat Qayumov hikoyasi timsolida o'sha duoni o'zlashtirdi. U otaxonga qiziqish kuchaydi, kuchaymadi bu boshqa masala. Bu bizning yashash va dunyo qarashimizga bevosita bog'liq hodisa, lekin Shuhrat Qayumovni qiyofasida va uning qiyosida bergan sifatida biz duoni qanchalik go'zal qilishimizni, niyati go'zal qilishimiz mumkinligini anglab yetdik-da. Allohga murojaatda poklab, abaylab nomini tilga olishimiz. Shuhrat Qayumov men uchun haligacha ibrat bo'lishda davom etadigan ajoyib kuchli fenomen. Vafotlaridan rosa bir oy avval edi. Karantin ana mana ochilaman turgan paytlari, ikkinchi karantinda, ya'ni yumshatilish arafasida edi. Tahlilnoma dasturini olib borishimda oddiyroq bo'lgan mavzularga pafs bermasligimni ta'kidladi. Siz pafs bilan o'qiysiz. Keyin manda tabiatan o'z ustozlarga nisbatan gapni bo'lish betga cho'parlik yo'q, lekin ish bo'lganda ekan Shuhrat aka, bu to'g'ri to'g'rilashim kerak narsa, lekin tahlilnomamda ayrim matnlarni sal tahliliy nuqtai nazari chiqarib beraman deb ham o'sha bo'rtirib o'qib yorish qilar ekanman-da demaydi. Keyin o'shandan keyin maksimal darajada harakat qildim. Pafslarni tahlilga analitik nuqtai nazar bilan o'sha formatga, janrga yaqinlashtirishga kuzatuvchiliklar zo'r. O'shanda garchi betop edilar, o'zlari qo'ng'iroq qilsa shuna xursand bo'lib ketganman. Va taxminan 17-20 daqiqalar gaplashdik. Bilmadim endi biz kimdan bu borada so'raymiz, Dildor Rustam va borlar, ayol diktorlarimiz borlar, lekin erkak kishiga baribir erkak kishining andoza bo'lgani qanday go'zal. Men muslim bilmadim, men boshqa tengdoshlarimdan farqli o'laroq faxrlanaman. Shuhrat akam ko'p darslarda mana masalan Jamshidni efir olib borishi, o'qishi deb aytganlarini shogirdlar aytsa, bekor aytibdilar-da ustoz bunaqa deb. Chunki kuzatuvchilarni orasida ularni ham o'quvchilari, yangi yosh bo'lg'usi diktor boshlovchilar borligini bilarinda bu menga yana mas'uliyat yuklardi. Endi qanaqa olib borsam ekan deb. Ehtimol shu tufayli ham chiroyliroq olib borish vajidan pafs qilarman. IBN ustozga sekin bir qo'shimni qarang. Ya'ni Shuhrat aka haqida biron bir xotira hozir rulni boshqarib kelyapman-da, nima bor, qachon xafa qilganlari bor? Hech qaysi xafa qilish hodisasi bo'lmaganda, hammasi sinov, sabrimizni sinash, juda mehr bilan, o'ta halimlik bilan, bizning mo'minligimizda juda qadrlanadigan hislat bilan, judayam. Men yana bir bor aytaman, oxirgi yillarida yanayam munosib bo'lib yashadilar-da, haligi hazrat inson bo'lib yashadilar. Va ularni ilmlari qanchalik ko'pligiga hayron qoldim. Inson o'zini haqiqiy ijodkor hamma vaqt ham bir narsani nazorat qilish qiyin ekanda, ya'ni aktyorlardan bilganim bir masala, ya'ni aktyorlar texnik o'ynar ekan va yurak bilan. Endi yurakni har safar ishlatish ham bu sog'likka zarar. Shunga ko'p holatlarda ular texnik yondashar ekan, ya'ni texnicheskiy deb qo'yishadi. Ya'ni rol o'ynayotganda go'yoki obrazga kirishadi, lekin bu butun vujudi bilan kirib ketmaydi shu holatga. Menimcha Shuhrat akada shu texnika bo'lmagan. Yurak. Shuhrat aka doim yurakni ishlatgan. Bilsangiz, ustozlar har xil bo'ladi-da. O'sha professionallarda bir jihat borki, eng shirin joyini, eng bir professionallik darajasini bir nozik nuqtalarini ochmaydi ular. Odatda. Shuhrat aka ana shu narsalarni berardi.
mana o'zingiz ham xabaringiz bor, radioda ustozlarimiz o'rgatgan bir muhim jihat bor, ya'ni kesimga urg'u bermaslik. Bu juda katta xato. Ko'pchilik boshlovchilar aynan o'sha gapni nuqtasini chiroyli qilaman deb bo'lib o'tdi, ha? O'sha kesimga urg'u berib xato qilishadi. Endi biz qon-qonimizga singib ketgan mana shu narsani qilmaslik. Kuni kecha Jamshid aka bilan ko'rishganda ham shu narsani esladikki, Shuhrat aka biladi, o'zlari biladi bu xato ekanligini, lekin aynan qaror va farmonlarni o'qishni o'rgatayotganda kesimga urg'u berdi. Endi ko'zlarimizdan bilib turibdi-yu shu savol tug'ilayotganini. Nimaga kesimga urg'u beryapsiz degan bir savol tug'ilyapti. Shuhrat aka, nimaga bu xato-yu desa, aynan qaror va farmonlarda istisno bo'ladi. Ana shu murojaatni yetkazish uchun tayinlansin, bajarilsin, aynan kesimga urg'u berish kerak deb shunaqa bir nozik detallarni o'rgatgan. Ohang berish kerak, ohang hamda farmon chunki, qaror chunki. Bu yerda xato hisoblanmaydi. Bu yerda aksincha, mana shunday o'qimasang xato bo'ladi deb shunaqa bir sir asrorlarini o'rgatardi. Ustozning hurmat e'tibori, ustozning obro' e'tibori deylik, o'quvchining ba'zida o'rganishiga xalal beradi. Chunki ana salobati bosadida hayajon bo'ladi, qattiq hayajon bo'ladi. Shu bu darslarga qadar ilk ko'rishimiz grim xonasida bo'lgan. Shu grim xonasida endi Shuhrat aka kirib keldi, endi salomim joyida bo'lsin. Chiroyli bir taassurot qolishi kerak degan bir hayajon bilan turganimda gaplashib, xuddi oldindan bilgan odamdek samimiyat bilan boshida aytdim-u, bu odamni eslaganingizda yomon xayol yoki bir xafa bo'ladigan bir xotiralar, shunaqa o'ylar bo'lmaydi-da. Faqatgina kim qaysi yo'nalishda, qaysi tomondan bilgan bo'lsa, shu ijobiy fikrlarni aytish mumkin. Shu yana endi eng qiziq, eng esda qolarli holat, har darsga o'quvchi 5 baho olish uchun qanchalar yaxshi tayyorlanib kelsa, ustoz dars o'tish uchun shunaqa tayyor bo'lardi. Handouts deb qo'yadi, ya'ni tayyor A4 varoqqa chiqarilgan matnlar. Bugun ishlanadigan mavzu bo'yicha deylik, proza bo'ladimi yoki bir qanaqadir she'rlar bo'ladimi, shunaqa tayyorlanardi va ularni yoddan biladi bo'lmasa. Lekin qo'lida ush qog'oz bor, berardi, o'qi. O'qiymiz, kamchilikni aytadi. Boyiga aytganim yurak masalasida shu O'tkir Hoshimov qalamiga mansub hikoya bor. Oq marmar, qora marmar, ya'ni bahor devorlarning oftobro'ya etaklaridan boshlanmaydi. Bahor ariqlarning kungay sohillaridan boshlanmaydi. Bahor go'ristondan boshlanadi. Ilk maysalar mungli do'ppaygan qabrlar yonboshidan o'sib chiqadi. Ustoz o'lim haqida qabristonga ziyorat qilgani borgan insonni tili bilan, qalami bilan yozilgan hikoyani har safar shu obrazga kirib, o'sha holatga kirib, ko'zda yosh hikoyani o'sha oq marmar, qora marmar degan joyga kelganda albatta ko'zdan yosh chiqardi. Boyiga aytganim, texnitskiy yoki yurak ber. Yureksiz ishlamardi u odam. Menga afsus, bugungi kunga kelib shu oq marmar, qora marmar hikoyasini ustozga nafaqat bizga o'rgatgan birinchi bir hikoyasi, balki bugungi kunga kelib bevosita ular bilan bog'liq bo'lib qolgan, ular ham bugun bir qabrda yotganligi chuqur o'yga toldiradi. Oxirat obod bo'lsin. Shunday maysalar, qizg'aldoqlarga burkansin qabrlari.